Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Mana biza Marg'ilonga yo'l olgan holda poyezd deydimi, nima deydi? Poyezd, vagon restoranda ketyapmiz по старинке. Xurshid aka, Bu yerda самообслуга mi? Kofechisansan? Mana bizani Qozog'istondan kelgan mehmonlarimiz. Assalomu alaykum. Salom berdilar, eshitdinglarmi? Xullas, mana shunaqa poyezd, mana shunaqa produktlarni qayerda ko'rgansizlar? Bu yerda sayz payti budka nima yetishmayapti? Зелёный. Зелёный лук bilan чисто yetishmayapti. Xayrli kun, kuzatuvchilar! Mana biza гостиница da biza. Mana uxlagani kelgansanlar, sanlar tursan ham tur. Qo'rqqandan ham turib ketdim. Mana bizada nima bu? Ланч. Ланч, полдник degan. Ha, полдник. Mana bu nima, mana bu? Mana bu? Bu mozzarella. Mozzarella. Bu Amerikadan kelgan mozzarella. Turkiyadan. Bunisi Turkiyadan kelgan. А это? Это мой муж привозил. Твой муж привозил, да? Мне, да? Мне, Тебе. мне и только мне. Mana shu qizimiz, aytardimku, sinfdoshlardan bittamiz kamda. Shu qizimiz mana Amerikada yashaydi. 10 oy Amerikada, 2 oy Toshkentda. To'g'rimi? E, kulyapsan. Hozir. Hali ham mandrajda o'ziga kelolmayapti. Turar joy qo'rqqandan turar stol tayyorladi mana. Ko'tarilib chakaga ochilmasin deb. Yo, zaryadkada tez zaryadka oldi. Voy, buyog'i boshqacha-ku, a, Go'zalxon, buyog'i Albatta, boshqacha-ku. Albatta. Voy, rahmat, baraka toping, iloyim. O'zim o'rgilay, rahmat. Ha, mayli. Safiyaxon. Помахай, помахай, махаю, махаю. Biz tokka qildik buni. Tok endi chiqyapti mana. Mana shu yerlarga keladi. Ha, tok, ha, keladi. Tok, uzum. Лоза винограда. Светик, лоза винограда должна до сюда дорасти и тенечек. Kishini o'rnida emas. Voy, bu. Точно пешком ketasizlar endi. Marg'ilonga trafik o'tib olaman. Чтоб меньше. Vodiylik, mana Marg'ilonda bizlar, lekin Marg'ilon degani shunaqa гостеприимство si, mehmondorchiligidan judayam xursand bo'ldik. Qaranglar, nechta mashina yuborishibdi: bir, ikki. Uch и ana to'rt. To'rtta mashina, lekin hurmat bilan joyiga qo'yib. Lekin man eshitgandim, что vodiydan, vohada ham judayam toshkentliklarni chiroyli kutib olishligini. Doim oxirgacha shunaqa mehmondorchilik bo'lib qolaylik, kuzatishda davom qiling. O'xshaydi o'tir.